manmanlikka o'tmaslik kerak. Ko'proq o'sha man mana uncha qilyapman, palonchilar ham yuribdi-yu o'sha narsa qilmay. Ular nima degan odam bo'pti? Degan xayol odamni adashtirib qo'yadi. Bunaqa payetlarda qoida shuki, yaxshilik ishlarda mu'min musulmon doimo o'zidan ustun turgan kishilarga qarashi kerak. Pastda turganlarga qaramaslik kerak. Doim ibodatda, amali xayrda, jamiyatga yaxshilik yetkazishda, Allohning bandalariga xayri ehson qilishda mandan palonchi oz qilyapti-yu, men ham ozaytiray deyish kerak emas. Mandan palonchi ko'p qilyapti-yu, men ham ko'paytiray deyish kerak. Pastga yurmaslik kerak. Yuqoriga ko'tarilish kerak. O'lchov shu bo'lish kerak. Shuning uchun bu holatda haligi aytgandek juda xushyor bo'lib, bu demak bosqichdan ham o'tib olish kerak.